Установка miz Gullang tumani Nukus mahallasida bo'ldi. Yana ko'rim bahosini beraverasiz. Yana bir darvoza, ikki ayna, bir kapalak eshik. Zakir aka, eshiklar ma'qul bo'ldimi? Joy вообще gap yo'q. Eshiklarga ham, aynalarga ham, mana eshiklar ham ajoyib bo'lib chiqqan. Ko'zlarda emas, rahmat ustalarga. Shu Abdulla Ajoyib zo'r. Abdulla Salomni tavsiya qilasizmi? Ha, tavsiya qilaman shu Xivoli yigit Og'abek ustaga rahmat. Rahmat. Shunda kim bir orzu etib, niyat etib yurgan bo'lsa, shu Og'abekni tavsiya etaman hammangizga. Iloyim rahmat. Qaranglar, ajoyib hammasi eshiklar, ko'nglimizdagiday. Ko'nglimizdan ziyod hammasi. Iloyim ya Zakir amiz ham bizani obunachimiz ekan, ko'pdan beri kuzatib yurgan ekan bizani. Ko'pdan Yine şu videomuzu görüp telefonlaşıp yine uyimize bordi, gördü, ish ma'qul bo'ldi, yine заказ berdi. Kelib o'rnatdik yine. Ko'ngildaydi. Ma'qul tushib turibdi. Ava. Yine kime shunday xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ava. Ekranda telefonlar nomerlarimizni qoldiramiz. Ava. Ha, aytavering. Ava, bizlarni Nukus mahallamizda mahalladoshlarimiz ham kelib, ko'rib, ava, ko'ngli yaxshilar, ko'ngli o'rnasa, ana sizni nomeringizni beraman, bo'lmasa o'zingiz shu obzorda tashlab qo'yasiz. Xudo xohlasa. Ava, xudo xohlasa. Заказ etaverasizlar. Aytgan muddatda o'zlari yetib keladi o'zi. Доставка si hammasi ichida. Yine obunachilarimiz. Ava, xudo xohlasa. Bular yine ko'ngildan chiqib turgan gap. Ava. Darvozamizni замок lari 5 kilitli. Yine arkalarimiz bilan qo'shadon bo'lib chiqdi yine. Qo'luvchi. Yine. Sizlarga ham yaxshi yo'llar Yaxshi. bo'lsin. Topqanlaringiz. Rahmat. Ava, Ulardan. rozi bo'lsin. Yetgan minnatdan. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Yine navbatdagi установка miz Gullang tumani Nukus mahallasida bo'ldi. Yine ko'rim bahosini beraverasizlar. Yana bir darvoza, ikki ayna, bir kapalak eshik. Ichanda yana ikki laminat eshik o'rnatib berdik. Zakir aka, eshiklar ma'qul bo'ldimi? Ajoyib, вообще gap yo'q. Eshiklarga ham, aynalarga ham, laminat eshiklar ham ajoyib bo'lib chiqqan. Ko'zlarda emas, rahmat ustalarga. Shu Abdulla Ajoyib zo'r. Abdulla Salomni tavsiya qilasizmi? Ha, tavsiya qilaman shu Xivoli yigit Og'abek ustaga rahmat. Rahmat. Shunda kim bir orzu etib, niyat etib yurgan bo'lsa, shu Og'abekni tavsiya etaman hammangizga. Iloyim Qaranglar, rahmat. Ajoyib hammasi eshiklar, ko'nglimizdagiday. Ko'nglimizdan ziyod hammasi. Iloyim ya Zakir amiz ham bizani obunachimiz ekan, ko'pdan beri kuzatib yurgan ekan bizani. Ko'pdan Yine shu videomuzni ko'rib telefonlashib yine uyimize bordi, gördü, ish ma'qul bo'ldi, yine заказ berdi. Kelib o'rnatdik yine. Ko'ngildaydi. Ma'qul tushib turibdi. Ava. Yine kime shunday xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ava. Ekranda telefonlar nomerlarimizni qoldiramiz. Ava. Ha, aytavering. Ava, bizlarni Nukus mahallamizda mahalladoshlarimiz ham kelib, ko'rib, ava, ko'ngli yaxshilar, ko'ngli o'rnasa, ana sizni nomeringizni beraman, bo'lmasa o'zingiz shu obzorda tashlab qo'yasiz. Xudo xohlasa. Ava, xudo xohlasa. Заказ etaverasizlar. Aytgan muddatda o'zlari yetib keladi o'zi. Доставка si hammasi ichida. Yine obunachilarimiz. Ava, xudo xohlasa. Bular yine ko'ngildan chiqib turgan gap. Ava. Yine. Obunachilarimiz. Hamda seni fasad ishlari bo'ladigan bo'lsa, потолок обшивка lari bo'ladigan bo'lsa, bu ishlardan bemalol murojaat qilaverasizlar. Buni og'amiz, O'tkir og'amizni yana xizmatlari bu ham kimga ma'qul tushadigan bo'lsa, bemalol shu üzerimizdan bitadi hamma ishingiz. Ava, O'tkirбек o'zimizni mahallamiz yigiti bu. Jumatov O'tkir. Telefon Ya. nomerlarini ham qoldiramiz uni. Xudo Murojaat xohlasa. etaverasizlar. Kim tunikafon shunday потолок etaman degan bo'lsa, shunday fasad qilaman desa, murojaat etaveradi. O'tkirbekdan nomerlarni qoldiramiz shu yerda. Xudo xohlasa. Nukus mahallamiz yigiti Xudo Jumatov xohlasa. O'tkir. Xudo xohlasa, bu ishlarimizdan mana kim ma'qul tushsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Yine darvozamizni замок lari 5 kilitli. Yine arkalarimiz bilan qo'shadon bo'lib chiqdi yine. Qo'luvchi. Yine. Nijevga bosib ishlandi. Ajoyib. Endi bunda kapalak eshigimizni ko'rsatamiz. Yani o пленка larni ham olib qoldim. Пленка larni avtobusni chiqargandan keyin bunday Allah, turibdi ustalarimiz yine. Arkalari alikapon bo'ldi. Yine. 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 Qo'lovchi. Yine. Asa Zakir aka. Ana, katta rahmat unda, Og'abek, sizga. Bo'ladi. Asa sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi kunlari, to'ylari Iloyim. Ochib beklash nasib etsin. Iloyim qilsin. Keba kim shunday eshiklar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol qarindosh tug'an, buvon, qo'ng'chi, do'sti, yor bemalol aytaverasiz. Asa sog' bo'ling, salomat bo'ling, Zakir aka. Rahmat sizga ham. Bo'ladi. Sizga ham yaxshi kunlar Yaxshi. bo'lsin. Topqanlaringiz. Rahmat. Rozi Bo'ladi. bo'linglar. Yetti million narsasidan. Yaxshi. Rozi bo'lib ketasizlar. Razimiz, razimiz. Yaxshi Rahmat bo'ladi. hammangizga. Yaxshi. E'tiborlar uchun. Yaxshi.